Ey bola. Telefon bo'lyapti. Hammaga salom, obunachilar. Sizlar bilan yana men, DLC 001 kanali. The captains are ready to lead the team out. What a game we Biz endi odamga qarshi o'ynaymiz. Chiqsak like bosasiz, chiqsak obuna bo'lasiz. Tepadan zarba, Usmon Dembele. Inside. 89 ligi, voy, berib qo'ydik. Jina. Voy, biz aldab qo'ydik De Bruyne. Kim bular? Man tanimaydigan futbolchilar ekan. Here's Dembele. Dembele. Biz yana outga chiqarib yubordik. Bu yaxshi vaziyat edi. He's thrown it long. Outda o'yin qilishdi va ugul, ugul, ugul. That's going to be a corner. Va kallaga ko'tardik. Araujodan zarba va And the qiyshaq. header is off target. If he's honest with himself, he'll know he Va should ular have hit the to'pni target. ворота dan boshlamoqda. Rafinhami, kimi? Mo Salah. Salah. De Bruyne'ga pas. Rodri, Passed around. Rafinha, Usmon Dembelega yetib borolmaydi lekin. Lamin Yamal, Pass. Rodrigo, Rodri degani. Cristiano Van Dijk. Ronaldo. Hakimi, Hakimi yetolsa kerak, cho'p. The passing has been Normal. today. Ichiga va ворота bo'yiga kirib chiqadi. Shu vaziyatdan biz foydalanib olishimiz kerak. Flicked it forward. Zarba, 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 zarba. Gol. Ya! Qanday ofsayd bo'lishi mumkin bu? For an offside. Volleyed on. Zarba. Rodri. Va Usmon Dembelega zarba. Stayed onside. Zarba. Oh, it's gone in. Bundan keyingi sezon qora kartali futbolchilar bo'ladi. Biz And the crowd o'shanda open back qilamiz. O'tkazib yubormanglar. We're back underway. Va bizga obuna bo'lib De qo'yinglar. Bruyne with this run. Obuna bo'lib qo'ysanglaring, hech qachon bizga yangi videolarni o'tkazib yubormaysizlar. Ah, he's played it long. He's Va broken bizga through. qarshi hujum, Ronaldo, Ronaldo. Going for goal. Va gol emas. Qanday? Cristiano Ronaldo. Va ichkariga zarba. Usmon Dembele tezligi ancha kuchli. Ichiga yorib kirmoqda. Closing in on Va zarba. Gol, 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 gol emas. Alisson. Fantastic stop. Maybe this taker can do something different. They've changed the corner taker. The new taker will stand over this corner. Va Hakimi Referee indicates a corner. sal qolganda gol bo'lishi mumkin edi. Rodri. Ichiga zarba. Passed into the Aylantirdi box. Usmon Dembele. Gol, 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 gol. That goal, his second of the match. Usmon Dembeledan juda ham kallada chiroyli gol. Va bizga u jahl qilmoqda. Va Ronaldo qarshi hujumga. Sini bosishimiz kerak. Ses, ses, Here's his ses. chance. Va, Fires wide into the side netting. Va tepib yubordik va taym o'z nihoyasiga yetadi. It's a decent Va yana biz qaytdik. Osmon Dembele first half. How will the second half pan out? va Van Dijk yana to'p topib qo'ymoqda. Here's Dembele. Va De Bruyne'ga noaniq pas berib yubordik. Ronaldo, Lamin Yamal, Griezmannga tushib qoldi to'p. No! On goal, but can he finish it? Van yana He noaniq. tried his luck there, but it's just off target. He was just off target, close, but not close enough. Here's Va Van Van Dijk. Dijkka pas, ichiga yana zarba va yana noaniq. With the calibre Shunday of vaqt players on the bench, tursak ham I'm not bo'laveradi surprised bizga. the manager will be making some 54 substitutions. soniyalar. Long throw. Agar bizga videolar yoqayotgan bo'lsa, like va obuna esdan chiqmasin. Now De Bruyne. De Bruyne. Araujoga, Araujo Dembelega, Dembele yuguryapti, yuguryapti, Dembele gol, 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 gol. Ye! Goal is coming. Gol emas. Alisson, fantastic stop. Ворота lekin ancha kuchli ekan. Va Van Dijk Safely. va yana seyf. Va ular Now it's Griezmann. Griezmannga berayotgandi, lekin ololmay qoldi Lamin Yamal. Tezga oshirib An ketayotgandi expert va tackle. Bayern Munich. Glad to see that one go wide. Shot. Tactical change here then. 65-daqiqa. Volleyed forward. Va yigirolmaydi va yetib oldi. Lamin Yamal pas berdi. Opportunity. Va berolmay qoldi. Cristiano Ronaldo Va Cristiano Ronaldoga to'p tushib qoldi. Hakimi, Osman Dembele. with the tackle. Chopmoqchimiz. Ket, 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 yugur, yugur, yugur va yetolmaydi aniq qo'yi. Va o'tib qoldi. Katta shu 2-0 75-daqiqa. Va ular hozirchalikka vaqt to'xtatib qo'yishdi. Biz ungacha almashtirib olamiz o'yinchilarni. Boshlashga ham tayyormiz, qani ketdi. Oh, the manager isn't messing around. He's making four substitutions. Va ichiga berib yubordi yonga, ya'ni Yamal You can see from the yetolmaydi. bench that the manager's extremely pleased with his team's performance today. Ichiga ketmoqda. Pasi berish kerak. Vinicius Payetsi. Junior. Zarba. Alisson, fantastic stop. Gol qarshi hujumga chiqib ketmoqda. Qarshi McKennie hujum. With the ball. Voy! Well won by Balde. Va hozirda tezlikka That's a bit ketmoqda. cynical, really. It's going to be a free kick. Va hozir 87 daqiqa vaqt o'tishiga Not going easy on the opposition today. They're hungry for more. harakat qilamiz. He misjudged the pass. Va 90-daqiqa 2 daqiqa qo'shib berdi va orqaga ataylab pas And that's a berdik. well-deserved victory. Va Well played. 2-0 bizning tarafimizga g'olib bo'ldik. Va xayr. Obuna bo'lishni unutmanglar.